Ne tanıdınız mı? Tanımadınız mı? Benim oğlum bana bir şeyden beri topluluyor yukarıya. İltimos meşhur olacağım diye yurttan birine çıkamaya gittim. Mana shu videorolikda barcha ukalarim, opa-singillarimga murojaat qilmoqchiman. Agar qo'linglardan kelsa, malol kelmasa, mana shu videorolikka ham bitta poddershka qilib yuboringlar, bittadan like bosib yuboringlar, hamma ko'rsin mana shu videorolikni. Iltimos, barcha like bosganlardan Alloh rozi bo'lsin deb videorolikni boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum O'zbekiston xalq. Meni o'g'lim mana 5 oydan beri topilgan yo'qoliya. Mana katta o'g'lim reanimatsiyaga 17 yanvardan beri behush yotibdi. Iltimos menga yordam beringlar, mablag'. O'zgina qiynalib qoldim. Hech qayda ishlamayman. Iltimos men shu bolajonimga yordam beringlar. Chidamay ketdim. Toshkanga borish uchun namozgina mablag' yig'olmayapman. Iltimos, men bolajonimga yordam beringlar. O'ziga kelmayapti hali ham. O'zingiz Namangandansiz, ha? Namanganda uy tutdim, men o'zim tutdim. Nimada jide kafeda turaman, hozir bolnitsadaman. Bolajonim mana 17 yanvardan beri o'ziga kelmayapti. Iltimos, menga yordam beringlar. Xudoxonasa xalqimiz ko'rib turibdi, topa yordam qilishadi. Hozir uychi banisasida yotibdi. Ha, reanimatsiya bo'limida yotibdi. Ha, hozir syomka qilib chiqdim. Yana nima so'ragan bo'lardingiz? Men doktorlar ham ko'rishi mumkin videoni. Moddiy yordam so'ramoqchi edim. Kechagina Mingbuloq tumani hokimiyatiga bordim. So'rasam bir seshanba kuni kelin hokim bilan muloqot bo'ladi, o'shanga kelsangiz qabulxonasi deyishdi. O'shayda poliklinikada Mahmudjon degan vrach bilan gaplashuvdim. Toshkanga boring, ishingiz shart deb shunaqa deydi u bo'layam. Iltimos yordam beringlar bolajonimni tuzalishiga. Qilishni bilmayapman. Kimdan najot topolmayapman. Mana 5 oydan beri hali ukasi ham topilgan yo'q. Ukam kelishiga bardoshim yetarmikin deb yig'lagan. Iltimos, bolamni topilishiga yordam beringlar. Mana umidimni ham Xudoim hamma so'rasin shu bolamni dardiga Xudoim shifo bersin. Ko'pchilik so'raydi, dadasi nima ish qiladi deb. Dadasi o'sha gruppada ishlamaydi deb. Ishlamaydi, uyda o'tiradi. Gruppa olardi. Yetmaydi lekin. Yetmaydi. Najot yo'qligi uchun sizga murojaat qildim. Shu nomeringizni ham qo'yib qo'yamiz-a, telefon qilishadi. Xudoxonasi opajon, biz qo'yib qo'ydik. Karta raqamlaringiz bor. Oxirini aytvarsangiz, endi baribir. Oxirgi soni 97-94. Shu Agrobank. Agrobank Humo kartasi. Ha, Sberbank agar Rossiyadan so'raydiganlar bo'lsa, bir iloj qilamiz, birorta karta qo'yishga, yo'qmi? Lekin u kartani xudo xolasa tiyiniga tegilmaydi, endi agar qo'ysak. Agar odamlarni o'zi men o'zim yordam qilaman desa, qancha minimal pul ketar ekan endi? Toshkanga kamida 10 million, 15 million pulingiz bo'lish kerak deb haqqoni doktorlar uni o'zi shuni deyishdi. Shunaqa deyishdimi? Shunaqa deyishdi doktorlar ham. Endi 10 million, 15 million minimal summa aytganda, maksimal esa bir 50-60 million bo'lsa. Iltimos qilmoqchi edim, mana shu orderga ham yordam bering. Order nimaga berishmayaptimi sizga? Namangandami? Namangandan olish kerak ekan, obul bolnitsada. Bo'ldi opajon, xudoxonasi uni yo'q harakatini qilamiz. Boramiz. Baribir bormasam bo'lmaydi, uka o'zim davolatmasam bo'lmasa ekan. Davolasa tuzaladi deyishyaptimi axir. Ha, mana shuni deyishdi. Kamida 3 oy yotadi, 3 oydan keyin 1 oy man davolab beraman deb Mahmudjon degan doktor ashnu dedilar.
Mahmudjon qayerdan ekanlar? Mingbuloq poliklinikasida ishlar qildi. Doktor ekanlar. Davolab beradilar, lekin dori-darmoniga baribir pul kerak. Ha, ular ham aytdilar, kamida etapma-etap davolayman. Bir oy dedilar. Kamida 2 million, 3 million ketadi meni dorilarimga ham deb ashno dedilar. Dangal aytishdi. To'g'ri. O'zlariga pul so'ramadilar, faqat ashib olaga, aptekasiga, ha, aptekaga. Asosan o'zini dorisiga dedilar. To'g'risida ashno deyish. Tushunarli. Opajon, mana xalqimiz sizni ko'rib turibdi hozir. Agar iloji bo'lsa, bir opa singillaringiz, aka ukalaringiz sizni ko'rib turibdi. Bemalol o'zingiz murojaat qilishingiz mumkin. Moddiy tomonlamami, boshqa tomonlamami, qanaqa sizga qulay shart-sharoitlar bo'lsa, berganli, Alloh rozi bo'lsin, Xudo rozi bo'lsin. Ko'pchilik kecha bir bom kechishdi, bir-bir yetmutdi, hamma narsani sotib o'ldimiz. Xudo xolisi mana kim qaysi tomonlama. Ha, hozir ko'rdim, reanimatsiyada yotibdi. Yaxshi, Xudo xolisa yaxshi bo'lib qoladi opajon. Siqilmang, siz mana shuncha xalq tomosha qilyapti-da. Shuncha xalq ko'rib turibdi. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi, opajon. Siqilmang. Onani yaratmasin ekanda, onani. Xudo xolisa mana nargi o'g'lingiz ham mana 5 oydirki hali topilgani yo'q. O'shani hisobiga ham bu shunaqa siqilib nima bo'lib qolganda, bilsa buyurib. Bo'lib kasal bo'lib qolgan. Nima qilsam bo'lar endi, bo'lsin, qochib bo'ldi. Faqat sabr qiling, Xudodan so'rang. Xudo xolasa mana obunachilarimiz ko'rib turishdi. Bizni o'zbek xalqimiz hech qachon qarab turishmaydi. Mana shuncha Rossiyada murojaatlar olamiz, boshqa joylarda yordam qilishyapti, qilmayapti emas, qilishyapti. Shu musofirda 30 ming, 40 ming rublga arzimagan pulga ishlasak ham o'shandan orttirib berishyapti xalqimiz, shunaqa qilib mana bir-birimizni ko'tarib yuribmiz. Xudo xolasa mana shuncha odam nima qilishdi. Opajon, mayli, bo'lmasa biz ham bu videorolik qo'yamiz. Xudo xolasa mana bugun chisla necha? 29 bugun. Bugun 29-mi? Dekabrda, yanvardan biri yotadi. Bugun 12. Yo, bugun 29 emas, 30 bo'lsa kerak. 29. 28 bugun. Ha, bo'ldi, xo'p. Tushunarli, o'zi. Biz chislarga adashibmiz. Tushundim, 2022 yil 29 yanvar, bugungi chisla. 17 yanvardan beri yotibdi. Tushunarli. 17 yanvardan beri. Rahmat, opajon. Yashang, rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hozir biz Namangan viloyati 3 tumanidamiz. Boya ko'rganingizdek, biz ushbu ukamizni ko'rgani keldik. Mana Solayev Umidjonni. Aziz do'stlar, mana holat reanimatsiya bo'limida yotibdilar hozir. Ahvollari hozirda yaxshi. Anchadan buyon 17 yanvardan beri koma holati. Koma holatda edi bu bola, opa. Shunaqami? Ha, sizga gapiraman. Ha, reanimatsiya bo'lmadi. Xo'p, tushunarli. Umidjon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimi? Bu bolani o'sha paytda syomka qilgan paytimiz o'zini yo'qotib qo'ygan o'sha bola kim eslagan bo'lsa, mana hozirda Namangan viloyati 3 tumanida yotibdilar. Yaxshimisiz axir, ancha? Nima yordam? Nima yegis kelyapti? Biron nima olib kelaymi? Men tanidingizmi o'zi? Men tanidingizmi? Tanimadingizmi? Ha? Kim? Ana. Ancha o'zingiz kelib qolsiz, akajonim. Gulboqqa boruvdim, keyin siz o'zingizni yo'qotib, hushingizdan ketib qoldingiz. Keyin balnisaga olib bordingiz siz. Keyin men ketdim. To'g'rimi? Nimaga yana balnisaga tushdingiz? Bardan bo'ling, xo'pmi? Mayli, ko'p gapirishga harakat qilmang, mayli. Agar qiynalsangiz gapirmang. Xo'pmi? Hammasi yaxshi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Bo'pti, aka, men ketdim, ha? Biror nima berib olaymi? Ha? Biror nima berib olaymi? Deysizmi? Nonni yeb oling, ha? Bo'ptimi? Bayiz yaxshilar pastda turibdilar.
Mayt koyma, şu itini kursatıp koyma. Ne yakışırlar, var mı? Yaptı mı? Yaptı.